Yer tejacham, nima qilyapsan? Tagi jirtiq kelishingizdan chuvin o'ldirgichi yasayapman. Shuni bozordan oliydi. Pulni o'ynab topyapsiz-ku, Arsloncha. Undan ko'ra shu pulni yig'ib sizga maoshini olamiz. Xotinni yomoni ko'rgan, yaxshisi to'rga boshlaydi degan shu bo'lsa kerak-da. Yer tejacham ertaga og'indan kelayotgan bo'lsa, naftga olamizmi yo sok olamizmi? Qiymikatku, undan ko'ra gilos kompot bilan zaldagi kompot ochaman, normali bo'lib ketadi. Pul sarf qilurmang, undan ko'ra sizga kostyum burch olamiz. Rostdan ham kallangga balli. Sendan o'rganadigan narsam ko'pga o'xshaydi hali. Qo'ng'ishsan mana qandaymi? Baliq pishirganda sirashtirib olib qo'yuvdim. Yana pishirsak ishlataman. Bizni xotin pishqirdi. Baliqni mo'ylargacha ekanam qiladi. Kamingda to'ldiradigan ham xotin. Ertaroq o'ldir. Yo'q, boyvachcha o'ldiradigan ham xotin. Aylanib ketdi. Dadasi zavtr qilganingizcha zing'illab 2 gektar paxta javob kelaman. Partisi nima qilasan? Kelishinda ariq jag'idan bir part o'tam terib kelaman-da, suyirlarni suti ko'payadi. Suyirlar sutini ko'paytirgancha vaqt ovqat qilib ber. Yering kuchini ko'paytir. Xavotirlanmang, itburunlarni teydan mo'ylipidan terib barik qilib beraman. Dunyoda ikkita yer teshar jonzot bor. Bittasi Jumroq qoziq bo'lsa, ikkinchisi bizning xotinda. Dadasi choyni kasani qilyapti. O'la suvda egasi kelib qoldimi-da o'ylab qol. Choyni kasang pulni nima qilaman? Sizda tursin, menda tursa ishlatib jo'q qilaman-da. Sendan ham roziman, senga bergan qalin pulimdan ham roziman. Beg'uborcham. Bergan qalin pulingizni ham o'zim bilan olib kelganman. Ko'klamda ash pulga ikkita buzuvchi olsak, kuzgacha boqib, ho'kiz qilib sotamiz. Onalarini ko'rsa, qaysi duolarimni so'raganman. Seni odammisan. Mana o'rayapti odam. Qaysi qilgan yaxshi ishlarimga berilgan shuncha jazosan. Bilib qo'ying, bandamcham yomon xotin bor ro'zg'orni boy qiladi. Yaxshi xotin erginasini boy qiladi.